Xo'p, bu yerga nima ko'chatlar ekdik? Qaysi malina sortlarini ekdingiz degan savol bo'lsa, hop, Augustina navi, Tutaymer, hop, Mapema navi. Bular biz ochiq ildiz olib ekkanligimiz hisobiga hozircha u qadar bo'y ko'rsatmayapti. Mana endi sekin bu ham jonlanib chiqishni boshladi. Deyarli Mapemada hozircha результат deyarli yo'q hisobi. Yangi ekkanlarimizda ham, oldin ekkanlarimizda ham. Mana endi shu Mapemadan, o'zi Mapemaga boshqa sort aralashib ketibdi. Endi jonlanib yangi barg chiqarishni boshladi. Keyingimiz esa Delniva navi. Delniva ekkan birinchi ekkanlarimiz ham va har bittasi jonlanishda. Delniva bizni yerga yaxshi o'rnashdi, vallohu alam. Ya'ni 5 kun ichida результат bo'lib, so'lishish yo'q, deyarli natija bor. Undan keyingisi esa mana bu Polka navimiz. Polka ham ko'karib, yaxshi результат berib boryapti. Oxirigacha ko'rishinglar mumkin. Deyarli har bitta ko'chatimiz natija bera boshladi. Undan keyingisi esa Nijegorodes navi. Nijegorodes ham mana ekkanimizga 5 kundan o'tdi. Ular ham ancha jonlanib qoldi, bir nechtasi. Bir nechtasi esa hali o'nglanish arafasida. Buni bizga ko'chatni sotgan kishi ustida emas, tagida ildiz qismidan yangi chiqaradi deb bergan. Inshaalloh kutib turibmiz. 2-3 kunda yangi shoxlari chiqib qolsa ajab emas. Hop, bunisi esa Delnivamidi? Enrasadira. Enrasadira navimiz deyarli bo'y ko'rsatmadi hozircha. Bitta yashnab turgani bor. Bu ham kecha ekkanligimiz hisobiga. Avvalgi ekkanlarimiz deyarli bizda hozircha результат bo'lgani yo'q 5 kun ichida. Yangi ildizidan chiqib keladi deyishdi. Kutib turamiz, ko'ramiz qani результат ni sizlarni bu bilan tanishtirib boramiz. Bu esa Palana navimiz. Palana navi ham hozircha yuza qismida ko'karishlar yo'q. Yopiq ildiz shaklida ekkanmiz. Ochiq ildiz shaklida olib kelib ekkanimiz hisobiga balkim yoki da yangi ildizlar hali jonlanib ulgurmagandir. Yangi bo'y ko'rsatgani yo'q. Hozircha oddiy malina, ya'ni sortovoy malinalarimizdan 7 xil navi ekdik. Bundan tashqari bu yerga mana sariq malina ham ekdik. Bu yerda mana daraxtlarimiz orasiga esa yejaveyka navlarini turli sortlaridan ekkanmiz. Hali bular endi bo'y ko'rsatib ulgurgani yo'q.